Audio Jungle. Jannat guli ufurmoqda poylaridan, o'psam deyman qadoq bosgan joylaridan. Bizni duo qilib sira charchamagan, bir bor oqsam deyman duo soylaridan. Duolari ijobat ham ibodatdir. Ota-onam men uchun bir omonatdir. Bolam deb har tunda uyqu bilmaydilar. Ko'cha-kuyda yursam ko'zin yummaydilar. Har daqiqa, har nafasda men uchun yaratgandan omad so'rab tinmaydilar. Duolari ijobat ham ibodatdir. Ota-onam men uchun bir omonatdir. Boshga quyosh tushib oftob yo'qlaganda, dushmanlari g'iybat, bo'xton to'plaganda, hatto ko'z yosh to'kib duo qilar tinmay, armon degan shum tuyg'u dil bog'laganda, duolari ijobat ham omonatdir. Ota-onam men uchun bir omonatdir. Men deb ikki yuzlarini ajin bosgan, shum tuyg'ular ikki qo'lga qadoq osgan, qishli qirov kunlarida ham tinim bilmay, men uchun omad tilab duo qilgan. Duolari ijobat ham ibodatdir. Ota-onam men uchun bir omonatdir. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib borgan qadrli do'stlar. Bugun biz Qo'qon tumani Qimor mahallasi Baxin qishlog'ida o'zlarining eng baxtiyor kunlarini nishonlayotgan onajonimiz Irohonamizning tavallud kunlariga yetdik. Albatta, hali hammasi oldinda bizni kuzatishda davom etgan baxtli kunlar agentligi hayotingizdagi eng shironlarida sizlar bilan birgalikda. Mana, keldik. 18 ming olamni yaratgan Allohimga hamd va sanolar bo'lsin. 7 olam sarvari payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga, Muhammad alayhisalomga sening salovating, sening rahmating, sening barakang bo'lsin deydilarimga. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Baxtli kunlar agentligi Qimoq mahallasi Baxin qishlog'ida o'zlarining eng baxtiyor kunlarini nishonlayotgan Rohinajonimizning tavallud kunlariga yetib keldi. Albatta, bizlarni eshitib turgan bo'lsalar, gulroz qarsagiylar sadosida biz onajonimizni davramizga chorlaymiz. Marhamat. Ta'rifingiz beqiyos so'z, baxtim yo'li tushalgan kun. Ota-onam yonimda siz, orzularim ushalgan kun. Sizdir mening tirgagimsiz, urib turgan yuragimsiz, go'yo havo keragimsiz. Onangiz yonida o'zim o'tirib, mehrli ko'zlariga bir to'yib qarang. Dunyoni ishlarini bir chetga surib, onasi hayotlar, onangiz asrang. Assalomu alaykum ammajonim, onajonim, tavallud kunlaringiz muborak bo'lsin. Bugun adashmasam 59 yoshda qarshi olasiz. Ilohim olmish bilan olishib, 70 bilan yetishib, 80 bilan sakrashib, 90 bilan to'xlashib, 100 yoshda mashina davlat o'rish barchamizga nasib bo'lsin. Lekin yoningizda turmush o'rtog'ingizni pochchani hurmatdan javob bacha keling. Ammajonim yoniga cholayman. Assalomu alaykum. Otajon, bugungi fayzli oqshom muborak bo'lsin. Ilohim tanajonlaringiz sog' omon bo'lsin. Farzand o'stiribsizlar, charchamabsizlar. Imorat quribsizlar, charchamabsizlar. Lekin mehmonlarimiz charchab qolganmi deyman, qarsaklarning ovozlari eshitilmayapti. Bugun ammajon shaxsan farzandlaringiz Qahramon akam, Nafisa yangam, Feroz akam, Nazokat yangam, Abdulla akam, Nafosat yangam, Komil pochcha albatta madahumlar tomonidan bugun tashrif buyurdik. Bugun kechamiz surprizlarga juda ham boy. Ayni damda esa bugun mana shunday quvonchli kunda kutilgan va kutilmagan sovg'alar sizni kutilmoqda. Albatta, bugun jonli ashulalar bilan birgalikda Qahramon akamiz ajoyib ashula yozgan. Albatta, sovg'alarni, gullarni birgalikda gulroz qarsakiylar o'qishlaringizni so'raymiz. Mana ketdi. Onajon, sizning qalbimiz nurida tojimiz. Har bir istaganning chorasini topgan menga
tosh otganga jonini bosgan ramjiksam mudrab yonimda yotgan bu mening onam baribir istaganning chorasini topgan menga tosh otganga jonini otgan ramjiksam mudrab yonimda yotgan bu mening onam Turmagan diydorim Qo'shoq jonimga madorim Gapimizga yorli bahorim Bu mening onam Hurmatli xonimlar va janoblar, olqish eshitilyapti. Qarsaklar bilan birgalikda. Tanajolar sog' bo'lsin, tavallud kunlar muborak bo'lsin, fayzli oqshom muborak bo'lsin. Bugun niyat qilgan ekan onajon farzandlaringiz, onajonimni tavallud kunlarida o'zim jonli ashula aytaman deb gap bo'lishi mumkin emas. Rahmon aka, ijodiy barkamol tilaymiz. Qolaversa biz Feroz aka bilan ijtimoiy tarmoqlarda gaplashganimizda Feroz aka aytdilarki, Alisher aka bilan birgalikda onamda tug'ilgan kuni shunaqangi bo'lsinki, Bahrin qishlog'ida dov gap bo'lsin dedi. Tanajolar sog' bo'lsin. Xonima qardoshi bemalol tabriklash mumkin.
bugun to'y. Yaxshi niyat, yaxshi o'y, mehmon do'st mahalla ko'y. Bugun ajoyib tug'ilgan kun, bayram to'y. Yana bir bor ammajon, bugungi fayzli oqshomni chin qalbimdan muborakbod etaman. Ilohim farzandlaringizni, barcha nabiralaringizni baxt kamolini ko'rib bering. Ilohim hoji ota bo'lingizlar, hoji ona bo'lingizlar. Hozir to'y qilganlaringizda mana shunday davlat o'tirish barchamizga nasib o'zalasin. Tavallud kunlaringiz muborak bo'lsin. Lekin bu yerda mehmonlarimiz charchab qolishdi, deyman, olqishlar ovozlari eshitilmayapti. Kelinglar, yana bir bor tabriklab qo'yamiz hamma jonimizni bugungi farizli oqshom bilan. Endi bugungi shodonamizga tashrif buyurgan mehmonlarimiz juda ham ko'p, lekin biz birinchi tabrik sizlarimga ammajonlarimni, opajonlari, ya'ni katta onalarim, ammajonlarimni kelishini so'rayman. Ya'ni Ra'no ammamizda, Rahima ammajonimizni ikkala opalarni kelishini so'raymiz. Qo'lim bilsa birgalikda Tojinor katinamizni ham birgalikda chorib qo'yamiz. Kelasizlar, davratlari uchun muntazir. Ikki ovoz tabriklarni mana shu bugungi shodonamizning qahramoni bo'lmish, kechamizning qirolichasi, xonadon qirolichasiga eng yaxshi niyatlarda izg'o'tliklar tilib qolsa, nur ustiga a'lo nur bo'lgan bo'lardi. Assalomu alaykum. Katinajon, xush kelibsizlar, ammajonlar, xush kelibsizlar. Bugungi fayzli oqshom muborak bo'lsin. Meni katta inamdan qolgan zo'rvat onajonlarim, shukushlar, danajonlar sog' bo'lsin. Qalbingizdagi yaxshi niyatlar, ezgu tilaklar tomonidan yangrab qolsa, nur ustiga a'lo nur bo'lgan bo'lardi. Marhamat. Avvalambor yurtimiz tinch bo'lsin. Rohiyajonim kuyov bilan qo'shgani bilan qo'shcha qarisin. Balalarini huzur halvatini ko'rsin. Shu uylarda to'ylar qilsin, niyatlariga yetsin. Nevara-chevaralari ilmli, bilimli, ma'rifatli bo'lsin. Shularni boshiga bosh bo'lib, sayabon bo'lib yurishini Allohdan tilab qolaman. Yana bir muborak bo'lsin tug'ilgan kunlar, baxtli bo'ylar. Avvalambor assalomu alaykum. Juraqil jomini Rohiyajon qo'shgani mana qo'shcha qarisin. Baxtli, saodatli bo'lsin. Ilohim yuzlariga kirib yursin. Sog'lik bo'lsin, tinchlik bo'lsin, to'yxona, murodxona bo'lsin. Rohiya singlim menam Juraqil topgani faqat yaxshi kunlariga, to'ylariga buyursin. O'zi ham qo'shcha qarisin, minglariga kirsin. Bolalari ham, qizlari ham qo'shcha qarisin. Rossiyadagi bolalari ham sog' salomat bo'lsin, bag'riga to'lib toshib kelsin. Faqat yaxshi kunlariga, to'ylariga kelib, sog' salomat o'ynab kulib yuraylik. Shahzodjonim qo'shcha qarisin, so'zi bo'lganing uchun rahmat, minglarga kir. Qarsagilar bo'lsin, onajonlarimizga, danajonlaringiz sog' bo'lsin. Hurmatli Feroz aka, bola bersa nazokat yanga Alisher aka, to'g'ridan-to'g'ri bizlarni ijtimoiy tarmoqlarga kuzatib boryapsizlar. Ijodiy barkamol tilaymiz. Xudo xolasa kelasiga kelsizlar, birgalikda nishonlaymiz. Endi so'zi isbot bilan deydi onajonlar, ketib qolish yo'q. Davra qanday boshlansa, tugashi ham xuddi shunaqa bo'lar ekan. Barcha mehmonlarimizni, qalban qarindoshlarni, qo'ni qo'shlarni, barchalarni, farzandlarni barchalarini davraga chorlaymiz. Davrada onajonlar o'ynasin, otajonlar o'ynasin. Tavallud kunlar muborak bo'lsin. Ketdik. Qaysi makon sarvari Firuzaya tutmasani qaysi kamni gavhari Sana banda bo'ldi So'ramanda bari O'zing solding qalbima Ketma ko'zimdan nari Kimni sevar yorsan so'llamana Bana bir vaqo Bana bir vaqo Bana bir vaqo Bana bir
ko'rmasang oynadan qara Oqmoqda kelishlarim Qo'llarimda qaynoq yuragim Sen tomonga supurlamoqda Qo'shnilardan uyalmajon Sevarkan deb shirinlamoqda Qirolicham ko'chaga Qirollarning qiroli keldi Senga berib shirin va'dalar Seni olib ketgani keldi Qirolicham ko'chaga Qirollarning qiroli keldi Senga berib shirin va'dalar Seni olib ketgani keldi Kuning bo'lsamadi Kunlar tushab salib otardim Seni xursand qilmoqlik uchun Zorlar salar o'ylab topardim Juda qolsang bir aylanardik Anqor bo'yi yo'lchalari Yaxshilab tanishtirardim Eski shahar ko'chalari Qirolicham ko'chaga Qirollarning qiroli keldi Senga berib shirin va'dalar Seni olib ketgani keldi Qirolicham ko'chaga Qirollarning qiroli keldi Senga berib shirin va'dalar Seni olib ketgani keldi Bugun Amajon mehmonlarimiz juda ham ko'p. Tabrik so'zlarimiz juda ham ko'p. Biz keyingi tabrik so'zlariga mana shu Janoqul podshamni akajonlari, opajonlari, qaynobangiz, qaynobangiz davramizga chorlash istakda turibmiz. Davramiz markaziga Nazokat onajonimizni, Qur'on tog'amizni birgalikda chorlab qolganmiz. Kelasizlar o'zlarining eng yaxshi niyatlarini, ezgu tilaklarini bugun xonadon qirolichasi Rohiya mamamizga solib qolishsa, nur ustiga a'lo nur bo'lgan bo'lardi. Nazokat onajon, keling yonimizga chorlayman. Qur'on tog'asidan kelasiz davramizga agarda bizlarni eshitayotgan bo'lsangiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz onajon. Bugungi fayzli oqshom muborak bo'lsin. Adashmasam, kecha sizni tavallud kuningiz, ha? Biz ulgurolmadik borishga. Kelinglar. Kecha tug'ilgan kunlari bo'lsa-da, bugun birgalikda bir chiroyli qilib tabriklab qo'yaylik, ha? Qaysanglar bilan onajonimizni tabriklab qo'yamiz. Onajoningiz sog' bo'lsin. Farzandlaringizni baxt kamolini ko'rib yuring. Amirlaringizni baxt kamolini ko'rib yuring. Endi bugun gapirmaysiz, umuman imkoniyati yo'q. Keling, eng yaxshi yerlar ezgu tilaklar siz tomoningizdan yangrab qolsa, marhamat. Assalomu alaykum. Hamsiyalar, xush kelibsizlar. Ukam Janoqulda xonadoniga kelinim bilan ukam qo'shqa qarisin. Uzoqqa ketganlar oy ketibdi, omon kelsin. Balalari katta yigitlar, katta qizlar bo'lsin, o'qimishli bo'lsin. Ukam bilan kelinjon shularni huzurini ko'rsin. Yurtimiz tinch bo'lsin, hammani uyida to'ylar bo'lsin. Tanajoningiz sog' bo'lsin. Mana shu tilaklar sizga ham yor bo'lsin. Qur'on buva, keling yonimizdan. Tanajoningiz ancha yillar mana shu Bahrin qishloqda o'zining xizmatlari bilan xalqimiz elimiz oldida turgan inson. Tanajoningiz sog' bo'lsin. Qalbingizdagi yaxshi niyatlar, ezgu tilaklar, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, biz bo'laman. Janoquljonning xonadonida yaxshi kunlar bo'lyapti. Kelinimni nimasi tug'ilgan kuni munosabati bilan hamma mana shunday kunli chog'larga erishsin. Ukam bilan kelinim qo'sha qarisin, baxtli bo'lsin. Nima deymiz? Mana shu o'yin kunga davom etaversin, hammalaring sog' bo'linglar. Tanajoningiz sog' bo'lsin. Qur'on tug'a, lekin boya kuzatdim, davraga chiqdingiz-ku, astagina ketib yordingiz. Yo'q, so'z isbot bilan deydi. Bu so'zlar ota bolalarimizdan qolgan, ha? Keling ketib qolish yo'q. Aka-ukalari shu.
opa singillar, qalmi qarindoshlar shu yerda. Bir davra raqs qilamiz. Ketib qolmaysizlar. Barcha yuqolarda qalmi qarindosh yana davraga cholaymiz. Shu qo'shlarimiz cholay ketdi. Bahri konga ketdi. Biz davramizning eng kulminatsion daqiqalarga yetib keldik desishmagan bo'lamiz. Biz davramizga barcha farzandlarni chorlab qolganmiz, ya'ni davramiz markaziga Qahramon akamizni, Nafisa yangamizni, Qo'labersa Abdulla akamizni, Nafosat yangamizni, Komil pochchamizni, Madina opamizni birgalikda chorlab qolganmiz. Kelasizlar, bugun o'zlarining eng yaxshi niyatlarini mana shu onajonimizga, pochajonimizga so'rab qolishadi degan umiddamiz. Marhamat, kelasizlar farzandlar, davrasizlar uchun muntazir. Kelinglar. Amajonimda ukajonlari shu yerda, Qolabersa otamni ko'rmayapman. Dada qayerdasiz? Keling, bugun opangizga gapirmaysiz bo'lmaydi. Dadamni ham chaqirib olasizlar. Nurlagasizlar, keling. Mana keling. Onajon, siz ham kelasiz davramizga. Bugun ikki ovoz tabriklarni eshitib qolsak, nur ustiga a'lo nur bo'lgan bo'lardi. Marhamat. Avvalambor opa, tug'ilgan kuningizni tabriklaymiz. Uzoq umr ko'ring, farzandlarni, o'g'il qizlarni boshiga omon bo'ling. Pochchamman qo'shga qaring. Hamisha xonadoningizga yaxshi kunlarda, yaxshi to'ylarda kelishlik hammamizga nasib ro'zaylasin. Xonadonlarda yaxshi kunlar ko'p bo'lsin, yaxshi to'ylar bo'lsin, yaxshi niyatlar doim ijobat bo'lsin. Rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, ijodiy barakali deymiz kattajon. Mana ota, ona kelsa yonimga bugun ko'pchilik so'rashadi, Shahzodjon, sizni yaxshi bilamiz-ku, lekin otangiz bilan onangizni umuman ko'rmaganmiz deydi. Bugun onajonim, otajonim deb sablan esamiz albatta. Keling dada. Aytadiki, otang bo'lsa boshingda, ko'zing yoshing ko'llamas. Hech qaysi do'st insonni otasidek qo'llamas. Otasi bor karvonga yo'lbars aql yo'lamas deydi, otajon, marhamat. Avvalambor sog'lik, tinchlik, omonlik bo'lsin. Men opamni tug'ilgan kunida yig'ilib o'tirgan ekanmiz. Opamga uzoq umr, baxsh tilaymiz. Kelgan oshnog'inlarga hamma sog' omon bo'lsin. Tanijoningiz sog' bo'lsin. Yaqinda dadamning ham tug'ilgan kuni, Xudo xolasa 29-aprel, nasib bo'lsa barchalaringizni kutib qolamiz. Onajon, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu yerga opajonimni tug'ilgan kuniga yig'ilganlaringiz uchun rahmat. Opam bilan pochcha qo'shganimni qo'sha qarsin. Farzandlar vaqtiga sog' omongina bo'lib yursin. Hajlarga borishim nasib aylasin Allohim. Hammalaringizga rahmat, sog' bo'linglar. Tanijoningiz sog'. Yana bir kishi qolib ketdi shu yerda. Kim deb o'ylaysizlar? Yana bir onamiz shu yerda. Fazilat katina, keling yoniga chorlaymiz. Keling, bugun ikki ovoz tabriklarni so'rab qolasiz. Keling. Assalomu alaykum, xush kelibsiz, marhamat. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi tug'ilgan kun hammaga muborak bo'lsin.
shu fursatdan foydalanib opam bilan pochchamga uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Bolalarni baxt kamolini ko'rsin, qo'shganlari bilan qo'sha qarisin, nabiralarni orqasidan yurt kezib, ilm fan orqasidan bular ham yurt kezib tomosha qilsin. Men hammaga sog'lik salomatlik tilayman. Tug'ilgan kun yana ming muborak bo'lsin hammaga. Tanajon sog' bo'lsin Tanajon. Hozir Alisher aka yana bir bor assalomu alaykum. Jonli eferdasiz. Marhamat, onajoningizga, otajoningizga qalbingizdagi yaxshi niyatlarni ezgu tilaklarni tilab qolasiz. Assalomu alaykum. Hammaga yaxshi sizga charchagan so'zlarni onajonim, otajonim, sog'man bizlar baxtimizga. Bizda adoyim. She'r aytib bitta she'r. She'r ayt, qo'yak she'ringni ayt. Ayt. Ha, endi ayting. Sog' bo'linglar. Nimaga kiringlar? Vaqtimizga omon bo'linglar. Rahmat Alisher aka, sizga ijodiy baraka tilaymiz. Xudo xolasa kelasiga birga nishonlanishdik. Alloh nasib o'zlasin. Endi farzandlardan Qahramon aka, assalomu alaykum. Yana bor yaxshi niyatlar. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Mana onajonimni tug'ilgan kunlari ekan. Yana yuz bahorlarni ko'rsin. Keyingi yillarda bundan ham yaxshi o'tiraylik. Bugun qalblaringiz Xo'p, hozirroq hayajonda Tanajoningiz sog' bo'lsin. Madina opa, marhamat, yaxshi niyatlar. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar hamda mezbonlar. Ayajonimni tug'ilgan kuniga xush kelibsizlar. Ayam bilan dadam yuzlarga, minglarga kirsin. Umrlari uzoq bo'lsin. Hamisha baxtimizga sog' salomat bo'lib yursin. Ukamlarim yaxshi ishlab, ko'plarla pullar ishlab, ayam bilan dadamni baxtiga sog' salomat bo'lib, bundan ham martabasini ulug' qilib yursin. Hamisha sog' salomat bo'lsin. Ayam ham, dadam ham, ukamlarim. Assalomu alaykum shu yerga kelgan mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun ayam tug'ilgan kun ekan. Minglarga kirsin, dadam bilan doim baxtli bo'lib yursin. Eng yomon kuni shunday bo'lsin. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, xush kelibsiz bizning xonadonimizga. Mana ayajonim bilan dadajonimiz hamisha baxtimizga sog' bo'lsin, huzurlarimiz ko'rsin, shuncha qiynalganlari ortda qolsin. Endi yaxshi kunlari oldinda bo'lsin. Rahmat hammalaringizga. Hammalaringiz xush kelibsizlar, mehmonjonlar. Ayajon tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Yuzaga kiring, dadam bilan bundan keyin ham yaxshi yashaysizlar. Nasib bo'lsa biz ham baxtimizga sog' bo'lib, orqamizda tog'day turaysizlar. Alloh bergan umringizni biz bilan chiroyli o'tkazish nasibi ro'za aylasin. Darajalaringiz sog' bo'lsin. Qarang, baxtiyor oilaga hech qachon ko'zlar tegmasin. Darajalaringiz sog' bo'lsin. Shirinliklarimizni to'lab qo'yasizlar. Shirinliklarimizni o'nga qadar esa darajolari sog' shirinliklar to'lab qo'yasizlar. O'nga qadar esa biz onajonlarimizga, otajonlarimizga aytilgan she'rlarimiz bor. Rohiya ona, keling, yonimizda turing. Azizlar, bu dunyoda ota-ona g'animat bo'lar ekan. Ota-onani borida qadriga yetish kerak ekan. Ota-ona o'tib ketgandan keyin ustidan oltin, dur, zarlarni sochgani bilan foydasi bo'lmas ekan. Onangiz yonida bir zum o'tiring. Mehrli ko'zlariga bir to'yib qarang. Dunyoni ishlarni bir chetga surib, onasi hayotlar, onangiz asrang. Qalbini g'am, alam qamrab olmasin.
Yoringizni kutib ko'zi to'lmasin, keksaygan chog'ida armon qolmasin. Otasi hayotlar, otangiz asrang. Otasin holidan xabarsiz kishi. Mazmunsizdir umri bahoru qishi. Hech qachon tugamas bu dunyo tashvishi. Otasi hayotlar, otangiz asrang. Onalar poyda bo'lsa gar jannat, ne uchun onaga qilmaysiz xizmat? Onadan ayrilmoq eng og'ir qismat. Onasi hayotlar, onangiz asrang. Biz uchun hadisdir aytgan har so'zi. Dunyoda ota-onaday zot bormi o'zi? Faqatgina quvonch ila yoshlansin ko'zi. Ota-onasi hayotlar, ota-onangiz asrang. Allohim Toshpo'lat bobomizda, Mahfurat onamizda, Shodiqul otamizda, Ilbu onamizda barcha qalbi qarindoshlari joylari jannatda bo'lsin. Oxiratlari obod bo'lsin, qorong'i kunlari yorug' bo'lsin. Qolgan umrlarni farzandlariga, nabiralarga berganlar rost bo'lsin. Otam, onam degan insonlar bo'lsa, mana shu tug'ilgan kun sohibasi onajonim bilan otajonim yerda qarsagida bo'lsin. Shunday bo'lsa-da, Firuz aka aytdilarki, onajonim, otajonimni tabriklab qo'ying dedi. Lekin o'zlari yo'q bo'lsa-da, Shohjahon Keliz, go'jonlarim, jiyanlarim, dadasi bilan alazni o'rniga o'zlaringiz ikkovsi tabriklaysiz, marhamat. Tabrikni oilalarni. Ilaydan. Yuzga kelay. Darajalar sog' bo'lsin, jiyanlarimda bo'lsin-da. Endi ko'rmayotgan daqiqa shirinliklarimizda yo'qasizlar va albatta kechamizning qahramoni bo'lmish Rohilajonimizga eng ajoyib shirinliklar o'qishlaringizni so'rab qolamiz. Albatta, sizdan so'ralayotgan narsa, hammajon kelinglar o'rtaga, pochcha kiring. O'rtamizga davramizga pochcha yordam bera olasiz. Mehmonlarimiz birgalikda tabriklaymiz deb olqishlab turamiz. Qara, tabriklaymiz. Darajalari sog' bo'lsin. Fayzi yaxsham muborak bo'lsin. Bugun yozilgan yozuvlar deklaratsiyalari gap bo'lishi mumkin emas. Jannatim onam, darajalari sog' bo'lsin. Barchamiz onalarimizning darajalari sog' bo'lsin. Ular foydadir jannat deydi. Mana shu jannatga sazovor bo'lish barchamizga nasib ro'zalasin. Endi onajonlarimizdan amajon keling, mana shu davramizda o'zlaringizdan ikki ovoz tabriklaringizni eshitib qolsak, nursiga aloqador bo'lgan bo'ladi. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonjonlar. Xush kelibsizlar. Mana men hammalaringizga sog'lik, tinchlik tilayman. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musafo bo'lsin. Hammani uylarda to'ylar, yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Har doim shunday yaxshi kunlarimiz birga bo'linglar. Har doim shunday yaxshi kunlarda chiroshib turaylik. Sog'lik, tinchlik tilayman. Rossiyadagi balalarim eson-omon yurtiga qaytib kelsin. To'ylar qilaylik, tomoshalar qilaylik. Har doim o'yin kulgidan Allohim bizni hech qachon ayirmasin. Xudoyimga ming qatla shukr shunday kunlarni ko'rsatgani uchun. Balalarimga hammasiga ming rahmat. Sog'lik, tinchlik tilayman. Nabiralarim ham doim omon bo'lsin. Eliga, yurtiga xizmat qilayotgan yaxshi insonlar bo'lsin. Hammalaringizga sog'lik tilayman. Xush kelibsizlar. Ey o'g'lim, umidim bog'dan xol, yorug' peshonangni o'pib silayman. Shu aziz boshingga eng nurli xayol,
qalbingga eng toza hislar tilayman. Rahmat. Yo'llarimda yo'ldosh o'zingsiz, sirlarimga sirdosh o'zingsiz. Yorituvchi umr gullarim, porlab turgan quyosh o'zingsiz. Yo'llarimda sarob borsiz siz, yuragimda azob borsiz siz. Sarob aldarib azob o'ynaydi, vayrona dil xarob borsiz siz. Ko'zlarimni siz yoshlab ketmang, yuragimni siz g'ashlab ketmang. Sevgim edi, sevgim uloqon, aro yo'lda siz tashlab ketmang. Bular edi sevgim sirdoshim, sevikligim umr yo'ldoshim. Dilim sizsiz tun kabi ziyo, doim porlang tole quyoshim. Rahmat. Ömrünüz uzoq bo'lsin. Jo'rangiz ham kerak deng. Yuzlarga kirganda shunday o'yin Ballarimiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Yaxshilarimiz sog' salomat o'ylab kirsin. Rahmat deganlar. Darajalaringiz sog' bo'lsin. Har qadam oqilari boshdagi tola. Ba'zan shod ko'rindi mingoh chekdim nola. O'zimga hali ham bog'laman bola. Do'st yo'lg'in gohida rostdir bu dunyo. Onamning poyidan pastir bu dunyo. Yugurdim har yo'lni baxtni izladim. Yerdan uzolmayin ko'kni ko'zladim. Qo'shiqlar kuyladim, zor yig'ladim. Topgan shuhratimdan mastir bu dunyo. Otamning poyidan pastir bu dunyo. Har doim mana shu farzandlaringiz baxtiga sog' omon bo'lsin. Bugun siz tavallud kunlaringizda Baxtli kunlar agentligi ijodkorlari bo'ldi. Baxtli kunlar agentligi hayotingizning eng shirin onlarida sizlar bilan birgalikda. Bizda ijtimoiy tarmoqlar kuzatib borayotgan Feruza akamizga, Nazokat akamizga, Asir akamizga bugungi fayz oqshom muborak bo'lsin deb qolamiz. Biz sizlar bilan xayrlashmaymiz, ko'rganda ko'rishamiz. Yana bir bor tavallud kunlari muborak bo'lsin. O'zingizni asrang, obaylang. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha omon bo'ling. Qalblaringiz quvonchga to'lsin. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Qalbingizdan aysham iymon ketmasin. Yuzlaringizdan kulgu ketmasin. 59 yosh emas, 100 yoshlarda ham yo'llaringiz quvonchga to'lsin. Umringizni ilk kunlarida dadam bilan birga bo'lingiz. Darajalaringiz sog' bo'lsin. Tavallud kunlari muborak bo'lsin.